Assalomu alaykum hurmatli gadjet sinovandalari, hurmatli youtuberlar, aka uka opa singillar. Siz bilan har doimgidek men Kamina Turayev Akmaljon va Akmal Uz jamoasi. Oldindagi turgan korobkadan tushundingiz. Ha, bugun ham unboxing bo'ladi. Unboxing to'g'risini aytsam, antikvar unboxing. Buni ichida nima turganini siz sarlohadan уже ko'rib bilib turibsiz. Ha, 2015-yilda chiqqan MacBook Pro Retina 15 i13-98 modeli turibdi. Ma'lumanki bugungi dastur sizga qiziq bo'ladi. Dasturimizni boshlamasdan oldin bitta like yoki bo'lmasam bironta do'stingiz notebook olmoqchi bo'lsa, mana shu videoni albatta unga jo'nating va unga foydali bo'ladi. Chunki mana shunaqa kuchli narsani bor yo'g'i $299 xarid qilishingiz mumkin. Qanday qilib deysizmi? Qulayroq joylashing. Qani, ketdik. Bu pasilkamizni qanday qilib bu yerga kelib qolganini men sizga boshidan boshlaymiz. Bizni doimiy klientimiz, mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, Bunyodjon aka. Har doim mana shunaqa antiqa yoki bo'lmasam qimmat narsalarni buyurtma beradilar va bu safar ham telefon qilib Akmal, mana shu noutbukni olmasak bo'lmaydi. eBay degan saytdan. Bu menimcha hammaga tanish sayt bo'lsa kerak. Bilmaydiganlar uchun aytib o'tamiz. Bu Amerika platformasi. Butun dunyoda birinchi o'rinda turadi savdo-sotiq obroti bo'yicha. Va Amerikani xuddi o'zimizda OLX saytiga o'xshaydi va u yerda siz yangi yoki bo'lmasam ishlatilgan, o'zingizga kerakli bo'ladigan telefon, mebel, mashina, xohlagan narsangizni sotib olishingiz mumkin. Qonunga zid bo'lmagan holatda albatta. Va bu noutbukni xarid qilishda bir ajoyib qiziq joy bor. Menga yoqadigan tarafi azartli joyi. Auksion. Ha, biz bu noutbukni g'irt amerikanslar bilan bellashib turib, auksionda yutib oldik. Boshlang'ich narxi taxminan $150 atrofida edi. $150dan mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, $227 aylantirib to'g'ri qilib $230 bizning Amerikadagi skladimizgacha yetkazib berish bilan biz xarid qildik. Endi boshidan boshlaymiz. Yana auksionda menimcha hamma bilsa kerak. Auksion aytaylik bir 4-5 kishi qatnashadi. Men misol uchun 100 so'm beraman, men 200 so'm beraman, 300 so'm beraman deyishadi va kimga qaysi narx ma'qul keladigan bo'lsa, o'sha narxga sotib oladi. Bizga mana shu narxga bu nasib qildi va ichlaringizni qizdirmasdan to'liq oxiri qo'limizga qanchaga tekkanini aytib o'taman. $230 bo'lsin tan narxi, $34 mayli $30 deylik Amerikadan O'zbekistongacha dostavkasi va bizning xizmatimiz bilan mana shu akamizga mana shu noutbuk bor yo'g'i $299 tushib keldi. Endi siz aytib o'ting. Shuni pauzani bosasizda o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Mana shu pulga arziydimi yoki yo'qmi? Retina bu ekran, bilasiz, qanaqa? Keyin bu yerda Intel i7 pokoleniyasi 4-mi deymanda toshib turibdi va 8 GB AZU operativ xotira va bundan tashqari SSD 256 turibdi va qandaydir yana grafikchi uskoritel bor va boshqa narsalar. Xullas bemalol render qilsa bo'ladi, Photoshopda ishlasa bo'ladi, video montaj qilsa bo'ladi. 2015-yilda noutbukida ajoyib. Yana ozgina lirik chekinish qilaman. To'g'risini men Apple'da mahsulotlarini ozgina balilchiki bo'lib qoldim. Nima uchun? Yaqinda bir YouTube'da kanal boshlaganmiz. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Mana shu syomkalarni qanaqa kamerada olingan deb bir kommentariyada fikringizni qoldiring. Sizni qizdirmayman, to'g'risini aytaman. Mana shu yerdagi videolar hammasi iPhone 6 telefonida olingan. Ajoyib telefon, kamerasi ham yaxshi, montaj ham qiladi va to'g'risi gap yo'q. Xullas, ichingizni qizdirmasdan sekingina upakovkani ochishni boshlaymiz. Pa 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 p
Aziz dostlar, ben öyleyim ki benim kanalımda hakiki Apple'da fanatları var. Yok ki bunu sen Apple hakkında özgün düşüncesi var adamlar. Bu notebook hakkında öz fikrini kaldırsa cüdeyim ben kursam bulardım. Lekin benim birinci tasarruatlarım bu acayip notebook. Hakikaten ham uzun $300 pulga iki marta arzuydu. Ekranı bakışı soçnı. IPS xuddi ki oldingizda turganda aldamaydi ranglar. Hayotiy rang bilan bu noutbukdagi rang bir xil. Va bundan tashqari bu yerdagi touchi juda ham ajoyib. Ovozi, chiqishi va yengilligi. Ishlab chiqarilganiga 7 yil bo'lganiga qaramasdan hozirga Xitoyning qalay bo'lay noutbuklarini damini berib qo'yadi va ishlash vaqti ham ancha. Eslatib o'taman, bu posilka kelishi naqd 1 oydan uzoqroq vaqtni tashkil qildi. Egasi to'p bizni Delaware'ga jo'natguncha bir hafta vaqt o'tdi va ag'dan bu yerga kelguncha 1 oy haligacha, lekin batareykasi o'tirmagan. Endi tushunishingiz mumkin. Endi nafisligiga keladigan bo'lsak, bu haqiqiy notebook usti alyuminiyviy splavdan qilingan va bu presslangan yoki unday emas. Bu o'yilgan stanokda tsellik metal kulizni ishlaganingizda haqiqatdan og'irgina va bilasiz, metalda bir o'ziga yarasha muzdayligi bor. Shu muzdayligi bu noutbukni qimmatlilikni baxsh etadi va ko'chada, u yerda, bu yerda yurganingizda ham hech qanday bir uyatli joy yo'q. Ishlashga keladigan bo'lsak, umuman qotmaydi. Buni siz o'zingiz sinab ko'rishingiz mumkin. Aziz do'stlar, agar mana shu noutbuk sizga ma'qul keladigan bo'lsa, siz pastdagi kanalimizga obuna bo'lsangiz yoki bo'lmasa mana bu telefonlarga qo'ng'iroq qilsangiz, biz sizga mana shu noutbuk yoki shunga o'xshagan Apple ni texnikasi, iPhone bo'lsin yoki bo'lmasam boshqa texnikalar bo'lsin, Amerikadan to'g'ridan-to'g'ri biz sizga buyurtma qilib beramiz. Hech qanday qiyinchilik yo'q biz uchun. Siz bilan Akmaljon To'rayev va Akmal U jamoasi edi. Keyingi dasturda uchrashguncha, xayr.